Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. O'zbekiston Respublikasi Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan mehnat organlari xodimlari malakasini oshirish respublika kurslari doirasidagi tashkil etilayotgan navbatdagi video ma'ruzaga hammangizni taklif etaman. Navbatdagi ma'ruzamizning mavzusi jamoada sog'lom psixologik muhitni shakllantirish, ularda mehnat va ijtimoiy ziddiyatlarni oldini olish va bartaraf etish usullari deb nomlanadi. Men ma'ruzachi psixologiya fanlari nomzodi dotsent Shomurodova Nigora Nabijonovna. Avvalo bir narsani e'tirof etish kerakki, bugun stress o'zi qanday paydo bo'ladi? Stressni salbiy oqibatlari nimalardan iborat? Mehnat jamoalaridagi sog'lom psixologik muhit deganda biz nimani nazarda tutamiz? Hamda ijtimoiy ziddiyatlar qanday paydo bo'ladi? Ularni bartaraf etishning qanday samarali chora usullari bor degan savol har bir shaxsni, har bir xodimni, har bir rahbarni, har bir insonni qiziqtiradigan masalalardan biri hisoblanadi. Va bu borada paydo bo'ladigan savollarimizga eng to'g'ri, eng samarali yechimni biz mana shu psixologik bilimlar, psixologik ma'ruzalar doirasida hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, demak, avvalo stress bu nima? Insonga stress qanday ta'sirlar oqibatida yuzaga keladi? Stress bu aslida biz o'ylaganimizchalik faqat salbiy voqeliklarga munosabat emas, balki stress bu insonning me'yoriy ruhiy holatini og'ishidir. Ya'ni biz kuchli to'lqinlanish bilan, kuchli ruhiy bir qo'zg'alish bilan bildiradigan javob reaksiyalarimiz stress holatida namoyon bo'ladi. Va bu stress faqat salbiy holat vaziyatlarga nisbatan emas, balki ijobiy faktorlarga nisbatan ham paydo bo'ladi. Deylik, birinchi farzand ko'rganingizda, hayotingizdagi kuchli o'zgarishlar, yangi quvonchli holatlar bo'lgan paytida sizni ruhiy holatingizda o'ziga xos o'zgarishlar bo'ladi. Bularning hammasiga nisbatan javob reaksiyasini stress deb atashimiz mumkin. Xo'p, demak, stress bosqichlari nimalardan iborat? Stress inglizcha so'zdan olingan bo'lib, avvalo bu zo'riqish, taranglik degan ma'nolarni anglatadi. Ya'ni ruhiy me'yordagi hosil bo'ladigan kuchli tugunlar yoki ziddiyatli vaziyatlarni stress deb olishimiz mumkin. Va bu tushuncha ilk bor 1936-yili kanadalik olim Sanskelli tomonidan ilmiy asos bilan kiritilgan, sharhlangan va shundan buyon stressga nisbatan munosabat, stressga nisbatan yondashuvlar turli xil jihatlardan o'rganib, tahlil qilingan. Demak, stressning asosan 3 bosqichda namoyon bo'lishini biz e'tirof etishimiz mumkin. Demak, birinchisi taranglikning kuchayishi, ya'ni xavotirlik hissi. Biz biron bir narsa haqida xavotir ola boshladik. Biz yoqimsiz axborotni eshitdik yoki yuz berishi mumkin bo'lgan qanaqadir bir xavotirli vaziyatga yoki yuz berishi mumkin bo'lgan qanaqadir yoqimsiz holatga nisbatan o'y-xayolda qoldik. Bularning barchasi stressning birinchi etapini, birinchi bosqichini yuzaga keltiradigan faktor etib olinar ekan. Ya'ni insondagi xavotirlanish hissini, qo'rquv hissini yoki bo'lmasam biron bir vaziyatga nisbatan tahlikaning paydo bo'lishi stressning kuchaytiruvchi birinchi bosqichi hisoblanadi. Ikkinchisi, stress bosqichining ikkinchisi esa o'sha ro'y bergan vaziyatga, bizdagi o'sha tanazzulli bo'lib turgan ruhiy holatlarga nisbatan javob reaksiyani, qarshilik ko'rsatish holati. Ya'ni stress bo'lgan vaziyatning davomiyligini uzilmasdan davom etish natijasida oxirida unga nisbatan o'sha zo'riqishlarni portlash holati kelib chiqadi. Aynan mana shu portlash holatini stressning qarshilik ko'rsatish holati deyiladi. Qarshilik ko'rsatish holatida inson baqirishi, chaqirishi, turli xil agressiv xatti-harakatlarni ijro qilishi orqali stressning ikkinchi bosqichiga xos bo'lgan belgilarni yoki xatti-harakatlarni ijrosini namoyon qiladi. Va uchinchisi o'sha ikkinchi bosqichdagi qarshilik ko'rsatish bosqichidagi sarflangan energiya, yo'qotilgan ma'lum bir ichki kuchning evaziga susayish holatini, toliqish holatini kelib chiqishi. Ya'ni bizdagi paydo bo'lgan ichki taranglik, zo'riqish va ziddiyatlar ana endi passivlashadi. Ya'ni biz energiya yo'qotdik va yo'qotilgan energiyadan keyin madorsiz holatga, kayfiyatsiz holatga, psixologiyada bu frustratsion holat deyiladi. Ya'ni ishtiyoqning yo'qoladigan darajasidagi vaziyatga o'tib qolishimiz. Bu demak stressning 3-bosqichidan darak berar ekan. Stress xavotirlik bosqichi qanday kechadi? Ya'ni xavotirlanish holati asosan inson organizmini biron bir tashqaridan olayotgan salbiy voqelikka nisbatan javob reaksiyasidan kelib chiqar ekan. Ya'niki nafas olishning tezlashishi, qon bosimining o'ynashi, ko'tarilish tushishi hamda ruhiy holatlardagi qo'zg'alishning namoyon bo'lishi natijasida mana shu birinchi xavotirlik bosqichi yuzaga keladi. Va undan tashqari
birinchi bosqich xavotirlik holati kelayotgan paytda inson mutlaqo aqliy faoliyatida mushohada qilish, tahlil qilish va o'zini boshqarish imkoniyatidan chetlasha boshlaydi va aksar holatlarda o'z xulqini va xatti-harakatini, o'zini so'zlarini boshqarish imkoniyatini, ya'ni manipulyatsiyani yo'qotadi. Natijada hissiyot qo'zg'aluvchanligi, hissiy holatlarni aqliy faoliyatga nisbatan nomutanosib harakatlanishi oshib boradi. Hamda organizm stressdan himoyalanish mexanizmlarini ishga tushirishni boshlaydi. Ya'ni miyaning o'sha himoya qobig'ida stressni ma'lum bir salbiy oqimini kamaytirishga nisbatan temp reaksiya boshlanadi. Inson bu holatga nisbatan uzoq tura olmaydi. Agar organizm buni bosqichni yengib o'ta olsa, xavotirlik bosqichi asta-sekin so'na boshlaydi. Agar bu holatni organizm yenga olmaydigan bo'lsa, xavotirlik holati keskin ko'tarilib ketadi. Masalan, bu yomon bo'lsa-chi, endi nima qilaman? Bu holatni oldini olish imkoniyati yo'q. Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi. Bu narsa bo'lmasa bo'lar edi. Endi qanday yo'l tutaman degan fikrlarni xavotirlanish holatida tinmay miyada aylanishi stress imkoniyatini yanada kuchayishiga olib keladi. Aynan xavotirlanish hissi bo'layotgan paytda hammasi yaxshi bo'ladi. Men bu narsani yenga olaman. Meni kuchim, meni quvvatim, meni aqlim, meni salohiyatim buni yenga oladi degan holatda inson motivatsion holatda o'zini o'zi avtodialoglar bilan bu paytda qo'llab-quvvatlash kerak bo'ladi. Va bu qo'llab-quvvatlash stressning birinchi bosqichini o'zida so'nish imkoniyatini qo'lga kiritishni ta'minlab beradi. Keyingisi ikkinchi bosqich esa stressga qarshilik ko'rsatish bosqichi deyiladi. Qarshilik ko'rsatish bosqichida organizm o'zidagi zaxira energiyasini sarf qiladi. Bilib qo'ying, e'tirof etish kerak, har bir organizmga erta tongda bir kunlik faoliyatiga ta'sir qiladigan energiya zaxirasi mavjud. Va bu energiya bizni fikrlashimizga, yurishimizga, harakatlanishimizga, biron bir voqelikka munosabat bildirishimizga xizmat qiladi. Lekin mana shu kunlik berilgan energiya zaxirasini kerakdan ortiq safarbar qilishimiz esa o'z-o'zidan salomatligimizga, ruhiy holatimizga, kayfiyatimizga, fikrlashimizga hamda atrofdagi voqelikka nisbatan bildiradigan munosabatimizga o'zidan o'zi negativ bo'lgan, salbiy bo'lgan holatlarni kelib chiqishiga ta'sir qiladi. Demak, biz energiyani o'z-o'zidan yo'q qilmasligimiz kerak, undan oqilona foydalanishimiz kerak. Lekin qarshilik ko'rsatish bosqichiga o'tadigan bo'lsak, stressda mana shu energiyani besamar sarf qilish imkoniyati kelib chiqar ekan va organizm katta kuch bilan ishlay boshlaydi. Hamda asosan bizdagi hosil bo'layotgan salbiy, yoqimsiz fikrlar asosan organizmni passivlashtirishga, insonni o'zini o'zi yo'qotib qo'yishiga hamda xatti-harakatlarini mutlaqo boshqara olmay qolish holatiga olib kelib qoladi. Shu bois ham ba'zan stressni ikkinchi bosqichiga o'tgan paytda insonlar bir-biriga shunchaki biron bir voqelikka aniqlik kiritish uchun yuzlanadilarda, oxirida turli xil tan jarohati yetkazish, bir-birini shaxsiyatiga tegish yoki bir-biriga biraligi o'rinsiz bo'lgan xatti-harakatlarni ijro qilish bilan yakunlanib ketadi. Sababi organizmning bosh miya qobig'ida organizmdagi zaxira energiyasi faollashtirildi. Bu faollashtirish evaziga esa inson o'zining manipulyatsiyasini sekin-asta yo'qotib boradi. Demak, bu stressni ko'tarilib ketayotganidan darak beradigan bosqich. Uchinchi bosqichi aynan mana shu turli xil jismoniy energiyaning sarfi, ruhiy zo'riqishlarning kuchayishi hamda ehtiros va hissiyotlarga berilish holatining tempini ko'tarilgandan so'ng so'nish bosqichi kelib chiqadi. Biz buni toliqish bosqichi deb ataymiz va stress avvalgi bosqichlariga ko'ra mana shu ikkita bosqichdan o'tgandan keyin stressning uchinchi bosqichi natijasida insonda uzoq muddatli passivlashish holati kelib chiqadi va bu passivlashuv holati esa insonda depressiya holatini, organizmni kasallanishini yoki yashashga bo'lgan ishtiyoqining tushib ketish holatlarini keltirib chiqaradi. Shuning uchun ham har doim inson stressiv holatlarga yo'l bermasligi, o'zini o'zi avtodialog bir ichki suhbat, o'zi bilan o'zining shaxsiyat bilan bo'ladigan suhbat. Mana shu suhbatlarni ijobiy ma'noda, yaxshi fikrga, yaxshi g'oyaga yo'naltirilgan fikrlar bilan to'yintirish holati orqali stressni oldini olish mumkin bo'lar ekan. Bundan tashqari stress oqibatlari nimalarga olib keladi? Avvalo, Ibn Sinoda shunday bir fikr borki, tabobatda insonni ruhiyatini muolaja qilmay turib, uni jismiyatini muolaja qilib bo'lmaydi. Qachonki insonni ruhiy, me'yoriy barqaror holatga olib o'tsangizgina, uni jismidagi mavjud bo'ladigan kasallikdan forig' qilish mumkin deyiladi. Shu bois ham psixoemotsional ruhiy zo'riqishlar qator
organizmdagi hosil bo'ladigan kasalliklarning asosi bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni ko'proq mana shu zo'riqishlar natijasida yurak ishemik kasalliklari, qon bosimining ortishi, ateroskleroz, nevrozlar, oshqozon va 12 ichak barmoq yara kasalliklari, o'smalar, qandli diabet va shunga o'xshash qator kasallik kelar ekan va asab tolalari doimo zo'riqish evaziga, taranglash evaziga, ruhiy jismoniy quvvat taqsimotidagi buzilishlar evaziga insonda biron bir xatti-harakatni o'zi xohlagandek to'laqonli bajarish imkoniyati yo'qotiladi va bu esa jamiyatdan, oiladan, atrofdagi voqelikdan uzilishiga hamda bo'layotgan atrofdagi voqeliklarga salbiy emotsional munosabatlarni paydo bo'lishiga olib kelar ekan. Shuning uchun ham avvalo stress yukidan chiqish uchun biz yashayotgan har bir kunimizdan, o'tayotgan kunimizdan, atrofimizdagi odamlardan, voqelikdan yaxshilik qidirishga, ijobiy tomonlarni ko'proq tahlil qilishga, o'zimizdan mamnun bo'lishga, o'zimizdan to'yinishga va o'zimiz qanday bo'lsak borimizcha qabul qilishga, atrofimizdagi odamlarni ham, voqelikni ham boricha qabul qilishga, ularni tanqidchanlik bilan, kamchilik qidirib emas, balki ijobiy tomonlari bilan ko'rishga ko'proq o'zimizni yo'naltirishimiz joiz hisoblanadi. Bundan tashqari stressning oqibatlari bizga nimalar beradi? Mutaxassislarning ta'kidlashicha, kasalliklarning aksar 70% emotsional buzilishlar natijasida paydo bo'lar ekan. Ya'ni stress holatlari bilan bog'liq bo'lgan muammolarning eng ko'pi organik holatlarda kasalliklarning asosi bo'lib xizmat qiladi. Yevropa mamlakatlarida yiliga millionga yaqin inson stressgen vaziyatlar tufayli yurak kasalligi natijasida olamdan ko'z yumar ekan. Ya'ni eng ko'p aksar kasalliklarni u qanday kasallik bo'lishidan qat'iy nazar uning asosida, poydevorida, negizida stressgen buzilish holatlari kuzatiladi va aksincha ikkinchi tomoni borki, uzoq umr ko'ruvchilar psixologiyasida immun tizimidagi o'sha barqarorlik shakllangan insonlarning aksarida yashovchanlikka nisbatan, atrofga nisbatan, hayotga nisbatan, odamlarga nisbatan ko'proq pozitiv munosabatni, ijobiy munosabatni, hayotga o'sha yashashga bo'lgan ishtiyoqning yuqorilik holatlari demak insonda ma'lum bir kasalliklarni yengib o'tishga, muammolarni osongina hal qilishga, muammolar oldida taslim bo'lib, o'zini ikkilantirib yo'qotmasdan, balki barqaror bo'lgan fikrlash faoliyatini o'zida ushlab qolishga imkon beradigan eng kuchli ta'sir hisoblanadi. Shu bois har birimiz o'zimizda har qanday kutilmagan vaziyatga nisbatan to'g'ri xulosa qilish imkoniyatini qo'lga olish uchun ham stressga bardoshlilik darajasini o'zimizda shakllantirib olishimiz kerak. Buning uchun biz yashashda davom etyapmiz. Hayot bizga nima berdi va atrofimizdagi odamlar biz uchun nimaga kerak? Biz kimlarni ko'proq o'zimizda his qilamiz, kerakligini his qilamiz va biz ko'proq kimlarga suyanib yashaymiz? Ularni qaysi jihatlari bizga qanday halovat, qanday xotirjamlik beradi? Bu narsani tez-tez o'zimizda takrorlab turishimiz kerak. Va bu esa insonlarda o'sha autizm, ya'ni ko'pchilikdan odamlardan ajralib qolish yoki sotsiofobiya, ya'ni jamoani ko'rganda, odamlarni ko'rganda tahlikaga tushish, ikkilanish, o'zini yo'qotib qo'yish kabi qator ruhiy psixologik kasalliklardan saqlash imkoniyatini beradi. Ya'ni jamoaning borligi, jamiyatning borligi, oilaning borligi yoki biron bir kollektivning borligi bizga juda katta darajada kuchli psixologik energiya, quvvat, xotirjamlik berishini unutmasligimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari atrofdagilarga nisbatan ortiqcha talabchanlikning mavjud bo'lishi ham insonda jirraklikni, agressivlikni, tajanglikni keltirib chiqaradigan omil hisoblanadi. Va bu tajanglik, agressivlik esa stressni tez namoyon bo'lishiga, energiyani yo'qotilishiga, kutilmagan kasalliklarning domiga tushib qolishiga ta'sir ko'rsatadigan faktor. Shu bois ham atrofdagilarga nisbatan, siz bilan hamkor insonlarga nisbatan, oilangizga, tashkilotdagi xodimlaringizga, hamkasblaringizga nisbatan ortiqcha talabchan bo'lmang. Talabchan emas, me'yordan ortiqcha talabchan bo'lmang degan talabning qo'yilishi, demak siz o'zingizni stress yukidan va ularni stressga tushish holatlaridan saqlagan bo'lasiz degan mulohazalarni berishadi. Va har doim aytamiz, agar sen vaziyatni o'zgartira olmasang, demak vaziyatga nisbatan o'zingning munosabatingni o'zgartir. Demak, biron bir voqelik, biron bir jarayonga nisbatan biz qanaqadir urindik, o'zgartira olmadik. Demak, bu yerda shunaqangi bir qoida bor ekanki, demak, mana shu munosabatingni vaziyatga nisbatan o'zgartirishingni o'zi kifoya qiladi. Muammoing hal bo'ladi degan yechim bor.
Bundan tashqari atrofdagilarga nisbatan o'sha kuchli talabchanlikni bo'lmasligida har qanday odam bilan muloqot qilayotganda yuzdagi tabassum bilan munosabatni boshlash. Yapon madaniyatida shu narsa bor ekanki, har qanday odamga u unga yoqadimi, yoqmaydimi, u odamdan qanaqadir bir ikkilanib, bemalol, xotirjam muomala qila oladimi yoki boshqami, qarshisidagi odamga chiroyli tabassum bilan murojaat qilinadi. Ya'ni bu orqali u o'zidagi madaniyatni, o'zidagi etiketni, o'zidagi o'sha insonga xos bo'lgan chiroyli yuqori darajadagi bir qiyofani aks etgan bo'ladi. Shuning uchun ham yuzdagi tabassum insonning stressini birinchi galda tez barham toptiradigan kuchli tezkor bo'lgan faktorlardan biri deb olinadi. Va bundan tashqari boshni va yelkani tik tutish, demak miyadagi to'g'ri, sog'lom bo'lgan fikrlarni oqimini ta'minlaydigan faktor hisoblanar ekan. Ya'ni tabassum, bosh va yelkani tik, qad-qomatni tutib muloqotga kirishish, demak insonda to'g'ri munosabatni shakllanishiga ta'sir etadigan faktorlardan biri hisoblanar ekan. Va bundan tashqari odamni o'ziga bo'lgan ishonchi ham kayfiyatlarini boshqarilishiga, fikrlashlarini, xatti-harakatlarini boshqarilishiga yaxshigina ta'sir etadi. Ya'ni qaysi inson o'ziga bo'lgan ishonchini yo'qotar ekan, o'ziga bo'lgan baholash darajasi tushib ketar ekan, ya'ni pessimistik kayfiyatga o'tar ekan, demak bu ulardagi o'sha harakatlar faolligini salbiy tomonga o'zgarishiga ta'sir qiladi. Navbatdagisi, hayot qadriga yeting hamda sevimli mashg'ulotlarga vaqt ajrating. Aynan stress muammosi mavzusi haqida gaplashayotgan paytimizda biz aynan insonlar uchun sevimli bo'lgan mashg'ulot turi, hobbilar haqida gapirmay bo'lmaydi. Ya'ni har bir shaxsning o'zi uchun sevimli bo'lgan mashg'ulotlari bor. Bu mashg'ulotlar nima? Biz hobbi deb ataymiz. Har kimning hobbisi har xil. Kimlardadir marka yig'ish, kimlardadir baliq boqish, kimlardir baliq ovga borish, kimlardadir uyda parranda, hayvon yoki bo'lmasam uy hayvonlari yoki bo'lmasa o'simliklarga qarash, bog'roqlarga ishlov berish va hokazo. Demak, har kim uchun o'ziga sevimli hisoblangan mashg'ulotlar uni hobbisi bo'lar ekan. Hobbi bu insondagi yo'qotilgan energiyani tiklash imkoniyatini beradi. Hobbi bu insondagi kayfiyatni ko'tarinkilik holatiga olib o'tadi. Hobbi bu insonning butun tana qismiga jismoniy dam berish imkonini beradi. Shuning uchun ham hobbi bilan shug'ullanish, ya'ni sevimli mashg'ulotlar bilan vaqt ajratish va u bilan mashg'ul bo'lish hayotga nisbatan munosabatni, hayotni qadriga yetish, yashovchanlik holatini ta'minlashga imkon beradigan faktor hisoblanadi. Shu narsani e'tirof etish kerakki, qaysiki odam o'zini sevimli mashg'uloti bo'lgan hobbilarga vaqt ajratmas ekan, hayot unga bir xillashib boradi va har kunlik bajarayotgan harakatlari go'yoki avtomatlashgan hayotga, avtomatlashgan dunyoga o'tayotgandek va buni takrorlanib borishi esa o'z-o'zidan bajarayotgan ishlariga nisbatan odamdagi o'sha to'yinmaslik hissini kelib chiqishiga sabab bo'ladi va ko'pincha hayot zavqiga, hayotni qadriga yetishda sevimli mashg'ulotlar eng asosiy hayotni rang-barangini ta'minlaydigan omil hisoblanadi. Shuning uchun har doim o'zingizga savol bering. Siz uchun sevimli mashg'ulotlar nima? Va bu sevimli mashg'ulotlarga siz qanchalik vaqt ajratyapsiz? Qanchalik o'zingizga zavq hissini ulashyapsiz? Navbatdagisi, hayotni qadriga yetish hamda sevimli mashg'ulotlarga vaqt ajratish barobarida biz nimalardan xalos bo'lamiz va nimalar bizga imkoniyat beradi. Demak, tan sihatimizni saqlanishida hamda o'zimizga bo'lgan ishonch hissini ortishida va o'ziga xos xayrli niyatlar, toza tilaklar hamda o'zimiz to'g'ri, sog'lom fikrlash imkoniyatini ta'minlanishida aynan mana shu hobbi mashg'ulotlari, sevimli mashg'ulotlar muhim ahamiyatga ega. Va bugun dunyo psixologiyasida shunaqa bir yangilik borki, bugun insonlarni verbal terapiya orqali so'z ta'siri bilan ma'lum bir kasallikdan, ma'lum bir ruhiy muammolardan, ma'lum bir insondagi yuzaga kelayotgan hayotdan cho'kib qolish holatlaridan chiqarib olishdan yechim topadigan usul sifatida, yangi innovatsion usul sifatida qaralyapti. Va bu usulni qo'llashda esa albatta insondagi uyg'onish, hayotni qadrlash hamda sevimli mashg'ulotlar bilan shug'ullanish imkoniyatidan boshlanadi. Birinchi qadam shundan boshlanadi. Navbatdagisi, tashvishlarni unutishga harakat qiling. Bilasizmi? Agar biz bir kunda men mana shu muammodan qiynaldim
yashash borgan sari qiyin bo'lyapti. Doim pul topish, daromad qilish og'irlashib boryapti. Borgan sari hayot qiyinlashib boryapti degan so'zni bir kunda 7 martagacha takrorlar ekanmiz, bu ongimizni ostiga cho'kib qoladi. Va ongni ostiga cho'kib qolgan so'zlar esa o'z-o'zidan bizni hayot tarzimizga aylanib boradi va ichkaridan ong ostiga cho'kib qolgan fikrlarimiz tinmay sado berib turadi. Yashash qiyin, pul topish qiyin, harakat qilish qiyin, qilgan harakatlaring besamar ketadi degan sado kelib turadi. Shuning uchun ham tashvishlarni unutishga harakat qilish kerak. Ya'ni har bir yuzaga kelayotgan muammolar bizni tarbiyalaydi, bizni ulg'aytiradi, bizga nimadir beradi va har bir yuzaga kelayotgan muammo demak biz uchun ijobiy narsaga olib boradigan, bizni shakllantiradigan yaxshi narsa deb qabul qilish kerak. Ana shunda o'sha ongimiz ostiga biz uchun salbiy bo'lib o'rnashib qoladigan, magnitdek yopishib qoladigan salbiy fikrlarning yig'ilishiga yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Bunda aynan mana shu tashvishlarni unutishda nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchi o'rinda asablarni estrada kuylaridan, ularni og'ir, tez temdagi yozilgan ohanglardan asrash kerak. Kuchli, baland temdagi musiqa yoki bo'lmasa qo'shiq insonlarning asab tizimini taranglashiga olib kelishi isbotlangan. Shuning uchun juda ham baland ohangdagi yoki bo'lmasa so'zlari juda ham tez va poyma-poy bo'lgan qo'shiqlarni yoki bo'lmasa replarni eshitishdan saqlaning degan tavsiyalarni beramiz. Navbatdagisi qo'rqinchli jangari kino hamda ko'rsatuvlarni ko'rishdan saqlaning. Bu ham ong ostini faollashiga olib keladi. Natijada o'sha hosil bo'layotgan bizdagi tashvishli holatlar yanada tez-tez bizni bezovta qiladigan omilga aylanib qoladi. Navbatdagisi har xil oilaviy, jamoaviy bo'ladigan nizolarga aralashmang. Hattoki ularni tahlil qilishga, mushohada qilishga yoki bo'lmasa ulardagi qaysi vaziyatlarning ishtirokchisi bo'lishga harakat qilmang, cheklaning degan tavsiyalar beriladi. Demak, bu ham o'sha stress holatlaridan saqlanishning eng yaxshi usullaridan biridir. Va aksincha, tashvishlarni unutishga harakat qilishda nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchisi, klassik kuylarni ko'proq tinglang. E'tibor bering, klassik kuylarni, ya'ni mumtoz kuylarni ko'proq tinglang. Mumtoz kuylarni tinglagan paytimizda inson o'zini ichki olamiga sayr qila boshlanadi va bu sayr esa insonni o'zidan o'zi to'yinish hissini, o'zini xatolarini yaxshi tomonga yo'yish imkoniyatini paydo qiladigan faktor ekan. Va qancha ko'p tinglasangiz, bosh miyangizning o'ng tomon qismi, o'ng yarim sharida shunchalik o'z ishini faoliyatini kuchaytirish imkoniyati ta'minlanadi. Miyaning o'ng qismi asosan ong osti ish faoliyati uchun javobgar hisoblanadi hamda bosh miyamizning o'ng tomon yarim sharida muloqot, kommunikatsiya, obrazli munosabatlar hammasi shu yerda mujassamlashgan bo'ladi va aynan mana shu o'ng yarim sharimizni dam oldirishimiz, zavqlantirishimiz esa hayotga bo'lgan ishtiyoqimizni ta'minlab berish faktori ekan. Bunda qushlarning chiroyli sayroqi ovozlarini tinglash, daraxtning shivirlayotgan barglarini kuzatish va eshitish, ariqda oqayotgan suvning jildirayotgan tovushlariga e'tibor berish, hammasi tabiiy tomondan odam o'zini o'zi relaksatsiya qilish imkoniyati hisoblanadi va tabiatdan, tashqi olamdan zavq olish ham insonni stressdan yoki tashvishli munosabatlardan chetlanishga ta'sir qiladigan eng zo'r tabiiy usul hisoblanadi. Navbatdagisi tashvishlarni unutishga harakat qilish barobarida, demak, asosan xulq-atvoringizga e'tibor bering. Ijodkorlik va yaratuvchanlik bilan yashang. Biron bir bog'roq yaratishga, biron bir tugallanmay qolgan ishingizni yakunlab qo'yishga yoki shaxsiy ustaxonangiz bilan band bo'lishga yoki biron bir anchadan beri qilishni niyat qilib yurgan lekin qo'l urmagan ishingizga borib o'zingizni urishga, u bilan band bo'lishga harakat qiling. Bu ham tashvishlarni unutishga yaxshigina xizmat qiladigan omil hisoblanadi. Navbatdagisi, tabiatning in'omlaridan oqilona foydalaning. Ya'ni o'sha tabiatga sayr qilish yoki tuproq kechish, qum kechib yurish, maysalarda yalangoyoq yurish yoki gullarni, g'unchalarini ochilayotganini, ayniqsa mana hozir bahor oyidamiz, atrofdagi chiroyli hayotni uyg'onayotganligi, tabiatning uyg'onayotganligi, barglarning kurtak bo'lib turgani, chiroyli rang-barang xarir bo'layotgan daraxtlarning gullari, unib chiqayotgan, bosh ko'tarayotgan maysalar va ariqlarni to'ldirib oqa boshlagan suvlar, chiroyli oqib gullab turgan turli xil boychechaklar yoki bo'lmasa momo-qaymoqlar, bular hammasi insonga zavq hissini beradi va bu zavq hissi esa demak insonni o'sha yig'ilib
qolgan salbiy bir hissiy holatlarni unutishiga, ulardan uzoqlashishiga va kayfiyatini ko'tarilishiga yaxshigina omil hisoblanar ekan. Navbatdagisi, demak, odamlar asosan bir-birlarini ko'pincha kayfiyatini ko'taradigan bo'lsa, kayfiyatni ko'tarish uchun bir-birlariga chiroyli rang-barang gullar sovg'a qilishadi. Ozoda uy, chiroyli sarishta joy, tartiblangan ma'lum bir ish stoli yoki siz uchun eng sevimli bo'lgan, qadrli bo'lgan kitobni ochib mutolaa qilish yoki o'zingiz uchun alohida bir kundalik daftar yoki eslatma daftar tutish va uning ichiga qayd etib yoziladigan fikrlar, o'y-xayollar, bular hammasi demak tabiat inomlaridan oqilona foydalangan kabi yaxshi ijobiy ta'sir beradigan faktorlardan biri hisoblanar ekan. Ya'ni insonni stresslarini paydo bo'lishida o'sha biz aytayotgan hissiy holatlar, yaxshi ko'rgan, eshitgan, kuzatgan narsalarimiz bizni emotsional sohamizga ta'sir ko'rsatadi va emotsional soha insondagi biologik ehtiyojlarni qo'zg'alishiga, qondirilishiga zarurat bo'lib hisoblanadigan asosiy omil. Va emotsiyasiz hayot bo'lmaydi. Inson har doim o'zini ehtiroslari, salbiy emotsiyalar hamda ijobiy emotsiyalar bilan yashaydi. Va bu emotsiyalar insonning organik holatiga, bosh miyaning maxsus limbik qismiga o'zini kuchli ta'sirini ko'rsatar ekan. Hamda bosh miyadagi qo'zg'alishlar esa vegetativ asab tizimi orqali insonda ma'lum bir endokrin bezlarni faoliyatiga ta'sir etadi. Va qachonki bizda salbiy emotsiyalar junbushga kelar ekan, qonimizda adrenalin gormoni kuchaya boshlaydi. Insondagi 5 ta ruhiy sabab demak insondan kuchli energiyani sarfini taqozo qilar ekan. Ya'ni qahr, g'azab va hasad, xafagarchilik, alam, aybdorlik hissi hamda qaysarlik, hayotdan qo'rqish faktorlari. Bular hammasi bizni bir kunlik me'yoriy yashash bo'lgan energiyamizni buzib yuboradi va bu energiyani kuchli sarfini taqozo qiladi. Mana shu salbiy bo'lgan holatlar qay birimizda bo'lsa, mana shu sifat menda bor ekan deydigan bo'lsak, demak mana shu sifatni yo'qotishga, uni ustida ishlashga alohida e'tibor berishimiz kerak. Bizni halovatimizni yo'qotadigan, bizni xotirjamligimizni yo'qotadigan, kuchsizlantiradigan, o'zidan odamlarni ko'rgimiz kelmay qoladigan, nimagadir deymiz, shu hech kim yo'q joyga ketgim kelyapti, odamlarni ko'rgim kelmayapti, odamlar yo'q joyga ketgim kelyapti, yolg'iz tanho qolgim kelyapti deymiz ba'zan. Yaqinlarimizdan shu gaplarni eshitib qolamiz. Bu fikrda aynan mana shu ruhiy holatda turgan insonda biz aytgan hasad, g'azab, xafagarlik, aybdorlik, qaysarlik, injiqlik hamda yashashdan qo'rqish faktorlari ko'p takrorlanganligi bois ham uning ruhiy me'yoriy holatida buzilishlar ro'y bergan. Shuning uchun ham mana shu vaziyatni ichkaridan shunday bir sabablar bilan ifoda etib berayotgan bo'ladi. Hasad qilmang. Hasad nima? Stressning eng asosiy katalizatori, tezlashtiradigan faktori bu hasad hisoblanadi va hasad orqali hasadgo'ylar o'zlarini ertaroq qarishlarini ta'minlab beradi. Ya'ni hasadgo'y insonlarda erta qarish, ham ichki biologik qarish, ham tashqi ko'rinishdagi qarish holatining tezlashish holatlari kuzatilganini e'tirof etish mumkin bo'lar ekan. Jismoniy mashqlar yordam beradi. Bilasizmi, inson tanasini, inson ruhiyatini eng zo'r ishlab turadigan, sog'lom qiladigan yo'llardan biri bu harakatdir. Jismoniy harakatlar. Jismoniy harakatlarni pasayishi, to'xtashi yoki bo'lmasam jismoniy harakatsiz inson qoladigan bo'lsa, kayfiyat, ishtaha, fikrlash va sekin-sekin ruhiyat buzila boshlaydi. Demak, sport, aynan mana shu jismoniy mashg'ulotlar avvalo dastlab yoshlikda bu qaddi qomatni bir xillikda ushlab turadigan imkoniyat bo'lsa, keksalikka borgan sari, yoshlarimiz ulug'lashib borgan sari bu ruhiy hamda tibbiy salomatlikni ta'minlaydigan, butun bir ruhiyatni, butun bir organlarni mo'tadilligini ta'minlab beradigan eng muhim faoliyat turidan biriga aylanib qoladi. Va bundan tashqari jismoniy mehnat bilan band bo'lganingizda, terlab pishib biron bir faoliyatni bajarganingizda, taningiz qiziganda va qizigan tanadan tomchilab ter chiqib rohatlangan paytingizda aynan qonga endorfin degan bu gormon ajrab chiqadi. Endorfin gormoni shunday bir gormonki, fanda buni baxt gormoni deb qo'yishadi. Insonga yaxshi kayfiyat, ko'tarinkilik hamda
yashovchilik hissini oshiradigan, miyamizga eng yaxshi, chiroyli, pozitiv bo'lgan g'oyalarni, fikrlarni ta'minlab beradigan hamda kayfiyatni ko'tarish asnosida bizni tanamizdagi ma'lum bir og'riqlarni qoldirishga imkon beradigan gormon hisoblanadi. Agar biz og'riqlarsiz yashay desak, agar biz yaxshi kayfiyatda yashay desak, agar biz har doim ko'tarinki bir hissiy holatni o'zimizda ushlab turishni xohlaydigan bo'lsak, mana shu endorfin gormonini ta'minlash uchun jismoniy mehnat bilan band bo'lishimiz va chin dildan, yurakdan terlab pishib harakatlanishimiz kerak bo'lar ekan. Va jismoniy mashqlar har doim stresslarning eng kuchli qotili, eng kuchli yengadigan vositasi hisoblanadi deb aytishadi. Deylik, bu jismoniy mashqlarga nimalar? Aytaylik, o'sha futbol o'yinlari erkaklarda yoki bo'lmasa ma'lum bir jismoniy xatti-harakatlar, yengil yugurishlar yoki ma'lum bir yurishlar, sayrlar, bular hammasi jismoniy mashqlar sirasiga kiradi. Yana stresslarni oldini oladigan yana bir omillardan biri, stressni chora-tadbirlardan biri shundan iboratki, shaxsiy yuzaga kelgan har qanday salbiy muammolaringizni faqat mutaxassislar murojaatidagina hal eting deyiladi. Ya'ni sizdagi biron bir qo'rquvning paydo bo'lishi yoki ruhiy buzilishlarning paydo bo'lishi, kayfiyatsizlikning paydo bo'lishi, jamoaga, odamlarga kirishdan sekin chetlana boshlashning paydo bo'lishi, asabiylikni, tushkunlikni, xavotirli holatlarning paydo bo'lishida kerakli tavsiya maslahatlarni mutaxassislar orqali olishga harakat qiling. Bu holda tibbiyot xodimlariga va shifokorlarga va psixologlarga murojaat qilishingiz kerak. Chunki aynan mana shu vaziyatdagi sizga berilayotgan yo'llanma, sizga berilayotgan tavsiyalar bu muammoni yengillashtirishga yoki chuqurlashtirishga yaxshigina ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun har qanday yuzaga kelayotgan muammodan xalos bo'lish uchun albatta mutaxassisga murojaat qilish va mutaxassis yordamiga tayanishni tavsiya qilgan bo'lamiz. Stress profilaktikasiga eng muhim e'tibor beradigan omillar nimadan iborat? Stress profilaktikasiga birinchi e'tibor beradigan narsalarimizdan biri, demak, bizda tabiiy damlamalardan iste'mol qilib turish kerak bo'ladi. Ya'ni tabiiy damlamalarga aytaylik moychechak damlamasini olish mumkin. Moychechak damlamasi stressga chidamlilikni kuchaytiradigan vosita sifatida o'rganilgan tabobatda. Shuning uchun tez-tez moychechak damlamasini iste'mol qilib turish va u orqali o'zingizni stressga nisbatan chidamliligingizni, doshligingiz darajasini ta'minlab beradigan vosita ekanligini o'zgalarga ham ta'kidlab turish orqali, demak, stressdagi hayotdan chetlanish mumkin bo'lar ekan. Va kuniga 3 mahal, demak, bir stakandan suv ichish kerak. Ya'ni gidroterapiya degan narsa bor, suv muolajasi. Suv muolajasi stressdagi eng asosiy omillardan biri. Agar bizning tanamizdagi suv balansi buziladigan bo'lsa, bu qator kasalliklarni, qator muammolarni keltirib chiqarar ekan. Ya'ni inson tanasining 80-85% suvdan iborat. Mana shu suvdan iborat bo'lgan funksional suvdan iborat bo'lgan qismi bevosita bizni tibbiy hamda ruhiy holatimizga yaxshigina ta'sir etadi. Shuning uchun tanadagi suv balansini buzmaslikka, unga e'tibor berishga harakat qilish kerak va har kuni toza suv, bir stakandan toza suvdagi tayyorlangan damlama 3 mahal bir kunda ichish kerak, tabiiy damlamalar. Lekin esa biz aytamiz, kunida 2-2,5 litr oralig'ida, juda maksimal 2,5, aslida esa 2 litr oralig'idagi suvni kun davomida iste'mol qilish kerak. Bu ertalabki nonushta, tushlik va kechki ovqatdagi iste'moldan tashqari. Ana shundagina tanamizdagi suv balansini to'g'ri ushlab turgan bo'lamiz. Bu orqali o'sha tanani qurishi, qizishi holatlarini, ya'ni inson g'azabga, nafratga, hasadga berilgan paytda qo'rquv hissini boshdan kechirayotganda qon qiziydi hamda nafas ritmikasi yo tezlashadi yo tushib ketadi va tana qanchalik suv balansida buzilgan holatda, quruq holatda bo'ladigan bo'lsa, bu vaziyatlar bizda kuchliroq kechadi, uzoqroq kechadi. Demak, stressiz hayot kechirish uchun suv balansiga e'tibor berish va kuniga 3 mahal damlamali turli xil suyuqliklar iste'mol qilishga e'tibor berishimiz kerak ekan. Bundan tashqari relaksatsion mashg'ulotlar. Ya'ni o'zingiz qulay joyga o'tirib, ko'zingizni yumgan holda o'zingizga ma'qul bo'lgan, sizni kayfiyatingizni ko'taradigan so'zlarni ayting. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi men kutgandek bo'ladi. Hammasi oxiri ijobiy natija bilan tugallanadi. Hammasi yaxshi. Yoki men bu narsani kuchim yetadi, yenga olaman. Men o'zimni yaxshi his qilyapman, yaxshi nafas olyapman. Men ichki
ruhiy xotirjamlik holatidaman degan so'zlarni takrorlash orqali nafas ritmikangizni jamlashga va har nafas olib chiqarganingizda bu iboralarni qaytarish orqali demak miyadagi tinchlanish holatini yuzaga keltirishga sabab bo'lar ekansiz. Va bunday bajariladigan mashqlarni demak kuniga bir marta 10 yoki maksimal 20 daqiqa oralig'ida bajarish orqali o'zimizdagi ruhiy muvozanatni saqlashga erishishimiz mumkin bo'lar ekan. Yana stress profilaktikasining ichida xushbo'y yostiqchalardan foydalanish, ya'ni yalpiz, rayhon kabi xushbo'y iforli o'simliklarning quritilgan shox va barglarini demak solib qo'yilgan turli xil xaltachalar hamda yostiqchalarni uyqu oldida uyqusizlikni bartaraf etishda foydalanish mumkin. Yo'inki aynan mana shu ifor beradigan quritilgan o'simliklarni ish stoliga qo'yib qo'yish yoki dam olayotgan paytingizda yoningizda bo'lishi va ifordan bahramand bo'lib turish ham demak stresslarni barham beradigan faktor. Stressda ko'rish, eshitish, hid bilish, ta'm bilish hamda teri analizatorlari bosh miyaga informatsiyani kuchli ta'sir etuvchi vositalari hisoblanadi, kanallar hisoblanadi. Va mana shu xushbo'y vositalardan foydalanish esa iforlar orqali aytiladi, aromaterapiya deb qo'yiladi psixologiyada, ya'ni iforlar bilan ham insonni stressiv holatlardan xalos qilish imkoniyatini ta'minlaydigan usullardan biri. Va nihoyat oxirgisi vitaminga boy bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qiling, ya'ni tabiiy vitaminga boy bo'lgan mahsulotlar. Bularga ko'proq C vitaminiga to'yingan mahsulotlarni iste'mol qilish o'sha stressni kuchli barham beradigan vosita deb tayin etiladi. Ya'ni bularga kiradi limon, namatak, smorodina, malina kabi mahsulotlarni tabiiy holda yoki bo'lmasam birlamchi ishlov berilgan holatlarda iste'mol qilishga e'tibor berish kerak ekan. Va bundan tashqari aynan mana shu stress profilaktikasida aytamizki, to'g'ridan-to'g'ri tabiatdan olib iste'mol qiladigan mahsulotlarni tez o'zingizni o'sha ovqatlanish ratsioningizga kiriting. Nima bular? Masalan, bodring, ko'k olma, ko'k karam, turli xil ko'katlar, qatiq, sut mahsulotlari hamda qovoq. Oddiy qovoq ham juda ham insonning immun sistemasini to'yintiradigan, kuchaytiradigan hamda stress profilaktikasiga asos bo'ladigan vositalardan biri hisoblanar ekan. Xullas, birlamchi ishlov bermaydigan to'g'ridan-to'g'ri tabiatdan olib iste'mol qiladigan mahsulotlarning barchasi stress yukini bizdan chiqarishga olib keladigan omil hisoblanadi. Shuning uchun ham ko'proq tirik mahsulotlar iste'mol qiling degan tavsiyalar berib o'tiladi. Stress profilaktikasida demak biz asosan tabiat bag'rida bo'lishimiz, chiroyli iforlar, gullar, yashil maysazorlarda dam olishimiz yoki sekingina oqayotgan jilg'a bo'yida o'tirib xayol surishimiz yoki iliq bo'lgan qumlarni yalang'oyoq yurib ketishimiz yoki suvlarni oyog'imizni solib ma'lum bir vaqtda vanna qilib o'tirishimiz, yengil dush qabul qilishimiz, gidroterapiya usuli deyiladi. Bular hammasi insondagi stress profilaktikasi hisoblanadi. Jahlingiz chiqa boshlaganda, asabiylasha boshlaganingizda muloqotdan cheklanishga harakat qiling. Iloji boricha yolg'iz qolishga e'tibor bering va yolg'iz qolish asnosida tez suv iste'mol qiling. Chunki inson jahli chiqa boshlaganda tanani qurish holati kuzatiladi. Mana shu holatda esa uning iste'mol qilayotgan suyuqligi suv gidro ta'sir natijasida insondagi osoyishtalikni ta'minlashga olib kelar ekan. Va tez jamoada, oilada, yaqinlaringiz bilan tabiat qo'yniga, yonbag'irlarga, lolazorlarga yoki chiroyli bir manzarali joylarga piknik, ya'ni sayr-u sayohatlarni tashkil qilish orqali ham inson ma'lum bir paytda hayotdagi ko'tarinkilikni, kayfiyatni, yashovchanlikni oshirish imkoniyatini hosil qilish mumkin. Va bundan tashqari stress profilaktikasida aytamizki, manzillashtirilgan turli xil turistik sayohatlarni tashkil qiling. Ya'ni respublikamizning turli xil hududlarida hali siz borib ko'rmagan g'orlar, muzeylar yoki bo'lmasa muqaddas qadamjolar, chiroyli manzarali joylar bo'ladigan bo'lsa, albatta bu yerga yaqinlaringiz bilan tashrif buyuring. Iloji boricha oilaviy, iloji boricha jamoaviy borish kerak. Mana shu jamoaviy, oilaviy bilan birgalikda ko'pchilikning birgalikdagi kayfiyat tonusini ko'tarilishi uzoq muddat sizni stresssiz yashash imkoniyatingizni ta'minlab beradi. Shuning uchun ham aytamizki, stressni oldini olish, stressni bartaraf etish har bir insonning o'zining qo'lida.
Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, stressiz hayot kechirish, chiroyli hayot kechirish, zavq bilan, innovatsiya bilan, hayotga jo'shqinlik bilan yashash o'z qo'limizda. Buning uchun esa psixologik bilimga, saviyaga ega bo'lish, atrofdagilarga e'tibor bilan qarash, o'zimizga bo'lgan madaniyatni, o'zimizga bo'lgan mehrni, o'zimizga bo'lgan muhabbatni va hayotdagi oldimizga qo'ygan maqsadni nima ekanligini to'la anglab yetishimiz kerak. Demak, bu baxt tushunchasi. Siz baxtlimisiz? Baxtni nimalar bilan o'lchaysiz? Baxt darajasi siz uchun nimalarda ifodalanadi? E'tiboringiz uchun rahmat.